Dünya möcüzələrgə boy, insaniyyət isə undan da boy sənələdi. 23 yaşlı polçəlik Mariusz Kaczyrski realistik və hiperrealistik portretlər çizish bilən şüğullənədi. U Evropanın köpləb şəxərləri də öz sənətini nəmayiş etkən, xüsusən Berlin, Amsterdam, London, Paris, Barcelona, Venetsiya, Marsel, Rim va Afinada chizgan suratlari uni yanada mashhurlik shohsupasiga ko'tardi. Mariusz tug'ma nogiron bo'lib dunyoga kelgan, ammo u hayotdan nolimagan. 2013-yil Krakovda o'tkazilgan eng yaxshi global artist tanlovida Mariusz 2-o'rinni egalladi. U 7 yil davomida 700 ta surat chizgan. Krakovdagi tanlovning yopilish marosimida Mariusz so'zga chiqib shunday degan edi: "Men tug'ma qo'lsiz tug'ilganman. Hech kim meni yashaydi deb o'ylamagan, ammo men hech qachon ortga qaramadim va hech kimni ayblamadim. Taqdirdan ham nolimadim. O'z ustimda juda ko'p ishladim. Shuning uchun ham rassom bo'lib yetishdim. U chizgan suratlar sehridan esa siz hozir bahra olyapsiz."